Ha, bizni o'ynolmaydi deysizlar, lekin bizda 15 tashta kubik bor. Biz nimamiz bilan maqtana olamiz? Lekin bizni o'yinimiz faol. Bizni o'yinimiz yaxshi. Oddiy o'yinda yutamiz, lekin katta o'yinda yutqazamiz. Bizda Salah bor. Shuning uchun hech narsadan qo'rqmaymiz. Biz ham qachon kubik olamiz a? Muller ketmaganda biz ham kubik olardik. Biz eng zo'rimiz, chunki bizda zo'rlar yig'ilgan va ko'p futbolchilar bizdan chiqqan. Iltimos, bizga kubik Brink nech yildan beri o'ynaymiz, lekin ololmaymiz. Bizda o'ynaydigan hech kim yo'q. Bo'lmasam hamma klublarni yutamiz.